Shohjahon Ergashev Sabriel Matiyasga qarshi chempionlik jangini e'lon qildi. Assalomu alaykum, Shumbol TV kanalining qaddi baland qadrdon akalari, sizlar uchun bomba videorolik tayyorladim. Shu kichkinagina mehnatimizni qadrlagan holda. Shu videorolikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagansangiz, paytcha sabab qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha videorolikimizga like bosish mutlaqo bepul. Super yengil vazn toifasida IBF yo'nalishida chempionlik kamariga da'vogar Shohjahon Ergashev ushbu yo'nalish chempioni Sabriel Matiyasga qarshi jangini e'lon qildi. Mazkur chempionlik jangigina 5-noyabr kuni AQShning Nevada shtati Las Vegas shahrida bo'lib o'tadi. Avvalroq ushbu jangga egalik huquqini TGB promotion kompaniyasi sotib olgani va to'qnashuv 4-noyabr kuni o'tkazilishi haqida xabar berilgan edi. Promotion tomonlarga umumiy 510 ming AQSh dollari ajratgani, jang qanday natija bilan yakunlanishidan qat'iy nazar chempion Sabriel Matiyas 357 ming AQSh dollari, Shohjahon Ergashev esa 153 ming AQSh dollari miqdorda gonorarga ega bo'lishlari aytilgan edi. ESPN kanalining taniqli jurnalisti Mike Coppinger'ning xabar berishicha, Sabriel Matiyas Shohjahon Ergashev jangi 25-noyabr kuni Las Vegas shahrida bo'lib o'tadi. Sabriel Matiyas yarim o'rta vazn toifasida o'ziga tegishli IBF kamarini hamyurtimiz Shohjahon Ergashevdan himoya qiladi. Hamyurtimiz Shohjahon Ergashev ham o'z Instagram sahifasida bu jangni tasdiqlab post joyladi. Hammasi yaxshi bo'lishi kerak deb yozib qoldirdi hamyurtimiz o'z Instagram sahifasida. Shumbola TV kanalining qaddi baland qadrdon akalari, 25-noyabr kuni hamyurtimiz Shohjahon Ergashevga o'ta kuchli raqib Sabriel Matiyas to'qnash keladi. Qani Shohjahon Ergashevni kommentariyada qo'llab-quvvatlab omad Shohjahon yoki olg'a O'zbekiston deb yozib qoldiring. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham hamyurtimiz Shohjahon Ergashevga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak, agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Shohjahonning zarbasi kabi bitta moshning like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Gentlemen, I gave instructions in the dressing room. You guys can make that a miserable effect. I want you to listen to that command. It's not a concert about. I want a nice drink now. Good sportsmanship. I want you to protect yourself at all times. Shake hands. Good luck to both of you. Tap gloves. Что-то
Oli yakın round ha. How does mine do so? Thank you.